Magic Line Akademiya. Mana men registratsiya bo'ldim. Hozirgi paytda to'rtinchi уровень daman. Bu yerda daromad olish uchun siz aktivatsiya bo'lishingiz kerak. Registratsiya bo'lgandan keyin va mana bu yerda kurslar bor. Xohlasangiz, til kurslari bor, иностранные языки. Xohlasangiz, marketing bo'yicha o'qishingiz mumkin. O'z bilimingizni ham oshirib borasiz. Biz bu platformaga a'zo bo'lganimizdan keyin hammasi бесплатный. Ham marketingida daromad qilamiz, ham o'qib bilimimizni oshirishimiz mumkin ekan. 10 kun bo'lgani yo'q hali, demak, Ubit Lime yo'nalishida mana bu yerda, demak, свободное место, bu yerga to'ldirishimiz kerak. Shunda bonuslarni olish imkoniyatimiz bo'ladi. Siz komandangizni kuzatib borishingiz mumkin. Bu yerda daromad qilishingiz mumkin. Ilk daromad 25 dollar. Birinchi o'rinda 25 dollar. Keyingi уровень larda mana bu yerda o'sha klonlar hisobiga komanda ko'tarilib ketaveradi. Qisqasi, kimga qo'shimcha daromad, onlayn ish kerak bo'lsa, men o'zimni личка mni, Telegram akkauntimni qoldiraman. Qiziqqanlar личка ga o'tib savol-javob qilib, shu bilan biz o'zimizni gruppamiz ham bor Telegramda. Ish uslubi, hammasini, qayerdan daromad olinadi, hammasini o'zim o'rgatib boraman. Xayr, salomat.